Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Urganch Xiva yo'l Burolerida 2 qavatli 200 metr kvadrat hovli joyimiz sotiladi. Bahasi 550 million so'm. Mo'ljal Siniq ko'pir yonida. Bu hovli joyimizning oldi tomoni 8, uzunligi 25. Uning oldi tomonlaridan bog'lari bor. Pastlarimiz 100% bruschatga qilingan. Yuqorilarimiz yine navis qilingan. Bu hovli joyimiz Toshkentskiy uslubda qurilgan. Uning oldi tomonlari paxsa bilan o'rab olingan. Beridan kiren yerimiz. Qurilishlarni aytib o'tsam, xom karish, pishgan karish aralash qurilgan. Birinchi qavati plita bilan bosilgan, ikkinchi qavati og'och bilan. Kirgan yerimiz katta dalan. Soğuk suv, issiq, gazda muammo yo'q. Bu yerda yana rakovinalar qo'yilgan. Doğrumuzda kuxnya. Bu yerda moyka qoladi, gaz plita, kuxnya mebeli qoladi. Bu xonamiz katta zal joy. Barcha oynasi zamonaviy akvaramlardan qo'yilgan. Isitgich kotelimiz yana chap qo'limizda joylashgan. Doğrumuzda samuzeli. Yan tomonimizda arka tomon bog'i. Yana har xil mevalar, daraxtlar ekilgan. Doğrumuzda yazgı hojatxonalari, keyin o'ng qo'limizda kladovkalari bor. Bu yerda yana kladovkasi katta. Hurmatli obunachilar, endi birgalikda ikkinchi qavatga chiqib xonalarni ko'rib tushamiz. Yana ikkinchi qavatga chiqdik. Bu xonamiz spalniy. Har bir xonamizda isitgich registrlar qo'yilgan. Bu xonamiz katta zal joy. Bu xonamiz ham spalniy. Hurmatli obunachilar, Ruslan Joy kanalida bu telefon nomerlarimiz ekranlarda yozilgan. 90 558 60 60 93 740 60 00 bemalol telefon qilaveringlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' omon bo'linglar.